İkinci Jahon Urushi davrida bu mahsulotni ishlab chiqarish juda kamayib ketgan. 1648-yilda podsho Aleksey Mikhailovich davrida Moskvada bu mahsulotga soliq solinishi sababli mashhur qo'zg'olon ham boshlangan. Bu mahsulot qadimda juda qadrlanib, pul o'rnida ham qo'llanilgan. Zakovat, bilimliler, zukkolar va zehnliler bahsi. Bunda albatta aql charxlanadi va bu yo'nalishdagi bellashuvlar motivatsiya hamda ijodiy ruh ulashadi kishiga. Qarshi irrigatsiya va agrotexnologiyalar institutida kreativ ta'lim va innovatsiya yangi O'zbekiston taraqqiyotining asosiy shiori ostidagi intellektual o'yinni kuzatar ekansiz. Yoshlarga xos shijoat, g'ayrat va tezkorlik e'tiboringizni tortadi. Bugun yoshlar bilan zakovatlar, video roliklar musobaqalari o'tkazildi. Mana shu, ya'ni haftalik davomida, innovik haftaligi davomida mana shu Qarshi irrigatsiya agrotexnologiyalar institutida qizg'in ishlar olib borilyapti va bir haftalik bayram sifatida o'tkazilyapti va hamma talabalar bilan zakovatlar o'tkazildi mana shu texnologik jarayonlar avtomatlashtirish va boshqarish yo'nalishi bo'yicha innovik haftaligi bayramona ruhda o'tkazilyapti. Texnologik jarayonlarni avtomatlashtirish va boshqarish kafedrasi tomonidan tashkil etilgan musobaqada 10 ta jamoa chiqishlari baholab borildi. Qiziqarli savollar, o'ziga xos javoblar va raqobat muhiti. Zakovat o'yini shu tarzda davom etdi. Qarshi irrigatsiya va agrotexnologiya institutida talaba yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil qilingan texnologik jarayonlarni ishlab chiqarish hamda boshqarish kafedrasi tomonidan uyushtirilgan Zakovat intellektual o'yini bo'lib o'tdi. Bu o'yin juda munozaralarga boy bo'lib, shiddat bilan o'tkazilgan va juda qizg'in o'tdi. Shuning bilan birgalikda mana biz guruhimiz bilan birga innovatsiya jamoasi tantanali birinchi o'rinni olganimiz bilan juda xursandmiz. Buning uchun albatta kafedra rahbarlariga, mana shu tashkilotchilarga, institutimiz rahbariyatiga chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va nihoyat natijalar e'lon qilindi. G'oliblik innovatsiya jamoasiga nasib etdi. Lochin jamoasi 2-chi, muhandislar jamoasi esa 3-chi o'rinni egalladi. Sovrindorlar tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.